Mana bakeryga keldim. Qaranglar. Nimalarimiz bor bizada, свежий chiqqan narsalarimiz. Mana bu малиновый truffleimiz, orqada дубайский truffleimiz. Дубайский truffleimiz 50 ming so'm, bu 35 mingmi, shunaqa малиновый si. Bu yoqda esa napoleonlarimiz chiqibdi. Свежий, свежий hammasi. Bularni butuni 380 ming, классический si, bunisi 480 ming. Hop. Set qilib olsanglar ham bo'ladi bemalol. Boshqa shirinlarimiz bilan qo'shibdi, masalan. Snickersimiz bor. Butun Snickerslar bor. Hop, Черный принц, медовый, творожный, Raffaello'miz и афганский Napoleon bilan мишутка larimiz chiqqan hozirda. Paxlavalarimiz и bu yoqda песочный larimiz bor. Песочный lar shunaqa zo'r ketadi choy bilan. Mana buni mazasi shunaqa zo'r, qizlar.